Chustvelodagi velosipedlarni boshqa joydan solishtirayotganda faqat brendiga emas, bunga ishlatilgan запчасть larga ham e'tibor beringlar. Masalan, biz bitta покрышка, mana, Schwalbe, 90% velosipedimizda Schwalbe покрышка da. Nimagaki yaxshi. Xo'p, velosipedimiz City Star brend, bu ham 28 размер da, стальной da. Hop, bitta egarda o'zida bitta amortizator, egarning tagida amortizator, pastda amortizator, orqasini o'zida uchta, yumshoq, oldida bitta. Uchta amortizator, uchta tormoz. Oyoqda, ikkita qo'lda. Yettita скорость. Ichida планетарный, bagajlari alyumin. Diskalari ikki qavatli, спица lar нержавейка. Bu diskasini o'zida ham. Bu ham фишка sida City Star. Diskasini o'zida ham fosfori bo'ladi buni. Покрышка da ham bor. Pedallar alyumin. Orqasida, oldida сетка chalar bor. Сетка chalari olinib qo'yiladi. Xo'p, kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqsin, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Chusvelo bir qadam oldinda.